$100 kim eng ko'proq ichsa. Biza qidirgan ramen mana korzinkada ham yo'q ekan. Mana eng achchiq ekan, Shin ramen. Achchiqroq qilish uchun yanada bularni ham olamiz. Bu achchiqroq qiladi yanada. Men o'zim boshlab beraman. Bu achchiqroq bo'ldi lekin. Voy! Endi sezildi. Ya, suv yomonmi? Achchiq. Qani, qani. Kim oxirigacha yeyishmas, kim ko'proq yeyish $100 oladi. Kontent deb bo'lib ketamiz menda. Voy, meniki yomon bo'ldi hozir boru. Mana ham yeb bo'lmayapti. Sog'liq Terlab ketdim. men ham tamom bo'ldi. Xo'sh. Men chiqdim lekin tamom. Bitta mana shundan bitta tortadi. Hozir yutaman, ozgina qoldi. Lekin Oxirgi eng tagiga cho'kkan bo'ladi achchig'i. Ha. Umarni ko'ring sanikini. Ha, bo'ldi menimcha. Menimcha. Voy! Bitta tort. Bitta tort. Bo'ldi.